savolning xulosasi erkaklar bilan ayollarning namozi bir xilmi degan masala bir xil emas ummat ayollarning namozi boshqacha bo'lishiga itf ittifoqm emas ijmo qilgan ijmo qilgan kim bundan boshqachasini gapiradigan bo'lsa fitna qilibdi emas adashibdi u ummatni yo'lidan teskari yo'lga yuribdi imom abu dovud rahmatulloh alayhining sunanlariga ilhoq qilib yopishtirilib e, sunanni oxirida qo'shib chiqarildi marosiyla abu abi davud deyiladi imom abu dovudning mursal rivoyatlaridegan o'sha yerda bayon qilib qo'yilgan erkak kishi bilan ayol kishi namozini o'rtasidagi farqo farqi bor shunaqangi zamon ekanda shunaqangi zamondagi insonlarga aytish kerakda bo'pti masalan xuddi shunaqa qilib xotiningiz birinchi safga chiqib namoz o'qisin yo'q deydi erkaklarga o'xshab sajda qilsin desa yo'q deydi azon aytsan xotiningiz bunarsa desa yo'q deydi imomlik qilib bersin desangiz yo'q deydi qiroat qilib bersin mashidnisa yo'q deydi unda nimaga endi hamma narsaga yo'qda bunga Yoğurdu meyap sandı işte.